Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, bizda ishlarimiz tayyor, ko'rishlaring mumkin. Korona modelimiz kursilari bilan под цвет holatda, imkon qadar qo'ldan kelganicha, mana, ko'rishlaring mumkin. Razmeri 240 ga 290. Xo'p, tozalab gulli bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 8 million 500 ming so'm so'rini o'zi, xontaxtasi 1 million so'm, kursisi 1 million 200 ming so'm. Xullas, qo'yingki, olaman degan odamga kelishtirib beramiz, nasib bo'lsa, ozmoz murosa qilamiz. Vodiy bo'ylab доставка lar бесплатный, qolgan viloyatlarga kelishiladi albatta. Video orasida qo'yyapman, to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Eshitamiz. Undan tashqari, arzonroq so'rilaringiz ham bormi deganlarga, albatta bor. 240 ga 290 do'lanali so'rimiz 3 million 800 ming so'm. O'zimni kanalimdan chiqadigan bo'lsangiz, vodiy bo'ylab 3 million 700 ming so'mga yetkazib beraman. Xontaxtasi alohida 200 ming so'm bo'ladi. G'ildiragi bonus shunda ham. 3 million 700 ming so'mga. Undan tashqari, chuqur sayoz gulligimiz 4 million 200 ming so'm bo'ladi. 5 ta lagasi bo'ladi, g'ildiragi ichida bo'ladi. Albatta, buni ham o'zingizni kanalingizdan chiqdim har xil mavzudan deydigan bo'lsangiz, 100 ming so'm скидка si bor albatta. Va bundan tashqari, mana, tez-tez обзор qilib qo'yyapman. Kimgadir kerakli va foydali bo'lib qolishi mumkin. Mana bu atirgulli so'rimiz esa 6 million so'm. 12 ta viloyat доставка si бесплатный. Xontaxta 200 ming, kursi 1 million 200 ming so'm. 3 ga 4larimiz bor albatta. 3 ga 4 gigant so'rilar 10 million 500 ming so'mga, 12 ta viloyat доставка si бесплатный. 8 millionligi ham bor. Albatta, 2,5 ga 3,5 so'raganlarga, mana, 2,5 ga 3,5 bor. Buni narxi 7 million so'm. Albatta, o'zimni kanalimdan chiqsangiz, скидка si bor albatta. Assortimentlar serob bizda. Undan tashqari, mana, hop, toy so'rimiz bor, 15 million so'm narxi. Va undan tashqari, mana, 3 ga 3 korona so'rimiz bor, qo'lda o'yilgan, qo'lda ishlangan. Narxi 34 million so'm. Ручной ish. Mana, ko'rishlaring mumkin, obunachilar. 2,5 ga 3,5 sotildi, xudo xohlasa, yaqin tez kunlarda olib borib o'rnatib beramiz. Bu ham 3 ga 3 dan. O'sha 34 million so'mlikdan. Xullas, adres Namangan viloyat, To'raqo'rg'on tuman, Shahant Olchin qishlog'idan bo'lyapti. Layk bosib, obuna bosib, qo'llab-quvvatlayotgan, bizni kuzatib borayotganlarga hammaga kattakon rahmat aytib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.